Kirib yashashingizga tayyor bo'lgan xonadon 49 900 dollarga, akalar, juda ham zo'r variant. Investorlar uchun ham sotib olasiz, u сразу 400 dollardan арендатор qo'yib beramiz. Ko'rishimiz mumkin chiroylikini zal qismimizni. Xonadonimizdan yon atroflarida maktab, bog'cha, ikkinchi, uchinchi bekat, moshina bozor, hamma sharoitlari bor. Bu yoqda mana ota onalar yotoqxonasi. Nimaiki ko'rsangiz, hamma narsa qoladi. Арендатор, o'zingiz kirib yashashingizga ham. Bu yoqda mana koridor qismimiz, yonimizda mana ayollar sevimli bo'lgan oshxona qismini ko'rishimiz mumkin. Chiroylikini mebellari, hamma sharoitlari qilib qo'yilgan. Bu yoqda mana koridor qismimizda, koridorimizda mana kirib kelaverish eshigimizda, kirishimiz bilan shunaqa chiroylikini встроенный shkaflar qilib qo'yilgan va bu yoqdan umumiy санузел imiz совмещенный holatda bo'ladi. Xonadonimiz Sergeli tumani 6A da joylashgan bo'ladi. Ya'ni 7 qavatli дом ni 5-qavatda joylashgan, g'ishtli дом bo'ladi. Bir xona, ikki xona qilingan. Narxi 49 900 dollar baholadi. Ipotekaga ham to'g'ri keladi. Yosh oila bo'lib, qo'lida ozgina pul bo'ladigan bo'lsa, чем ijarada turgandan ko'ra sharoit qilib olish imkoniyati bor. Qiziqqanlar bo'lsa, nomer qoldiraman, telefon qilaverasizlar. Hamma sharoitlarimiz bor. Maktab, bog'cha, metro, двор imizga avtobus ham kiradi. Ulgurib qolinglar.